good morning, sir. Yeah, assalamu alaikum, Otabegi. Oh, wa alaikum assalam. O'zimizda vatandosh ekan ko. Qali yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Rahmat, hammasi yaxshi. Aytingchi, Akramxon, Amerikaga kelganingizga necha yil bo'ldi? 7 yil bo'ldi. Demak, 7 yil bo'lgan bo'lsa, Uber haydovchisi bo'lib necha yildan beri ishlaysiz? 7 yildan beri. Ha, kelganingizdan boshlab. Juda yaxshi. Endi O'zbekistonda bir oyda bir marta oylik beriladigan bo'lsa, Amerikada bir haftada bir marotaba. Xo'sh, agarda bir hafta yaxshi ishlaydigan bo'lsangiz, Uber haydovchisi bo'lib, mana shunaqa mashinada o'rtacha qancha oylik olishingiz mumkin? 2000 dollar bo'ladi. 2000 dollar. Bir haftada 2000 dollar. Ha, shunday. Endi agarda bizni ko'rib turganlarning ichida Uber haydovchisi bo'lmoqchi bo'lsa, bunaqa zo'r oyliklarni eshitgan holda. Demak, ularga qanaqa tavsiyangiz bor? Ya'ni Uber haydovchisi bo'lish uchun qanaqa talablar bor? Nimalarni qilish kerak? Birinchidan, yaxshi mashina haydash kerak. Ikkinchidan, tez license olish kerak. Uchinchidan, sug'urta, insurance. Insurance yaxshi joyini topish kerak. Ha, siz shunday sug'urta uchun yaxshi joy topganmisiz? Ha, topganman. Ocean Brokerage. Ocean Brokerage. Aytingchi, Ocean Brokerage kompaniyasi sizga nimasi bilan qulay? Birinchidan, ishini tez hal qilib berish. Ikkinchidan, narxlari arzon. Uchinchidan, ekstra charj yo'q bu yerda. Ha, demak, hech qanaqa qo'shimcha to'lovlar u yerda yo'q, to'g'rimi? Qo'shimcha to'lamaysiz. Bo'lmasam, agarda imkoniyat bo'lsa, meni aynan shu kompaniyaga xotirada olib borib qo'yishni iltimos qilaman. Hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Nyu-Yorkka xush kelibsizlar. Aynan Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilib kelayotgan bizning vatandoshlarimiz, Uber haydovchi bo'lib ishlayotgan vatandoshlarimizdan ko'p savollarni oldim. Nima uchun ularni xizmat faoliyatida albatta avto sug'urta bo'lishi kerak? Bunday sug'urta bo'lmasa nima bo'ladi? Qolaversa, qanaqa asosiy maslahatlar bor aynan avto sug'urta va umuman sug'urtalar bo'yicha? Ularni hammasini bugun biz Ocean Brokerage kompaniyasining xodimlaridan bilib olamiz. Aytgancha, ushbu kompaniyada ham bizning vatandoshlarimiz o'z xizmat faoliyatlarini ko'rsatishadi. Assalomu alaykum, Otabek. Va alaykum assalom. Tanishganimdan xursandman. Men ham, rahmat. Necha yildan beri Sochida bu kompaniyada siz xizmat olib borasiz? 3 yildan beri shu kompaniyada xizmat ko'rsataman. Demak, barcha savollarni hozir sizga beramiz, chunki bizning vatandoshlarimizdan yetarlicha savollar kelgan. Albatta, jonim bilan, marhamat. Sojida. Shu ofisga kirib kelgan paytimda kamerani qo'yib intervyuga tayyorgarlik qilishni boshlagan paytimizda ko'plab klientlarni ko'rdim. Ular kirishidan oldin ularga siz ismlari bilan murojaat qildingiz. Aytingchi, har bir klientni ismi esingizda turadimi? Har bir mijozimizni ismi esimizda turadi, albatta. Har bir mijozimizga qulaylik tug'dirish maqsadida ism familiyalarni eslab qolishga harakat qilamiz. Ocean Brokerage kompaniyasi necha yildan beri shu bozorda faoliyat ko'rsatadi? Ocean Brokerage kompaniyasi 30 yildan beri shu bozorda xizmat ko'rsatadi, o'z adresini o'zgartirmagan holda. Demak, 1738 Coney Island Avenue, mana shu adresda 30 yil oldin Ocean Brokerage ochilganicha haligacha shu adresni o'zgartirmagan holda o'z faoliyatini olib bormoqda. Xuddi shunday. Tushunarli. Kirishdan oldin shunaqa bir e'lonlarni ko'rdim. Shunda ofisning tashqari tomonida qo'yilgan ekan. Qaysi tillarda bu ofisda ish olib boriladi? Ispan tilini ko'rdim, rus tilini, ingliz tilini, lekin eng xursand bo'lganim tojik tilida hamda o'zbek tilida ham bu yerda xizmat ko'rsatilar ekan. To'g'rimi? Xuddi shunday. Mijozlarimizga qulaylik tug'dirish maqsadida har bitta tilda
gaplashishga va ularga xizmat ko'rsatishga harakat qilamiz va shuni olib bormoqdamiz. Bu yerga kelayotgan paytimda Akramxon degan vatandoshimiz bilan tanishdim. U yigit 6 yildan beri shu Ocean Brokerage kompaniyasining xizmatlaridan foydalanar ekan. Endi u aytdiki, biz o'sha Uber'da ishlash uchun, ya'ni haydovchi bo'lib ishlash uchun 3 narsa kerak. Birinchisi bu mashina haydashni yaxshi bilish kerak, ikkinchisi albatta Amerikadagi o'sha license pravani olish kerak va uchinchisi albatta sug'urta bo'lish kerak. Sug'urta majburiy deb hisoblanadi, to'g'rimi? Albatta. CLC Uber uchun sug'urta, CLC sug'urtasi majburiy hisoblanadi. Bu sug'urtani olish uchun bizni ofisga bemalol murojaat qilishlari mumkin. Boshqa bunday ofislardan farqlari nimada? Farqimiz biz nafaqat ularga xizmat ko'rsatishni olib boramiz. Shunchaki biz strahovka sotmaymiz. Biz o'zimizni servisimizni, xizmatimizni ularga taqdim etamiz mijozlarimizga. Ya'ni ularga tez, oson va qulay ravishda va arzon ravishda eng minimal narxlarda sug'urta taklif qilishga harakat qilamiz. Shuning uchun ham bizning mijozlarimiz biz bilan 30 yil davomida birga bo'lib kelyapti deb hisoblayman. Mana Akramxon bizni shu yerga olib kelgan vatandoshimiz shunday dedilarki, aynan shu kompaniyada extra charge, ya'ni qo'shimcha to'lov degan narsa yo'q. Shu masalada misol keltirsangiz. Ya'ni bu degani mijozimiz mashina almashtirishlari mumkin. Biron bir haydovchini o'rnini almashtirishlari mumkin. Bizda uning uchun hech qanaqa ortiqcha charge, ortiqcha pul hisob olinmaydi. Bu hammaga ma'lum, hamma mijozlarimiz bundan xavotir. Yaxshi. Pandemiya paytida hamma ofislar Nyu-Yorkda yopildi, chunki afsuski Nyu-York bu koronavirus pandemiyasining epitsentriga aylandi. Lekin shunga qaramasdan Ocean Brokerage kompaniyasi yopilmagan holda o'z xizmatlarini ko'rsatishi davom etdi, to'g'rimi? Xuddi shunday. Boshqa ofislarga o'xshab sizlar ham onlayn tarzida olib borsanglar bo'lardi-ku xizmatni. Yo'q, onlayn tarzdagi xizmatlarimiz bor, to'xtagani yo'q va yana unga plus holatda bizda 70-75% o'zimizning klientlarimiz yoshlar qatorida ulug' yoshdagi insonlar bo'lgani tufayli ularga onlayn, telefon, internet sal uzoqroq sistemasi ularga noqulaylik tug'dirmaslikni xohlaganimiz uchun pandemiya vaqtida yopilmadik va shu xizmatlarni individual ravishda olib borishga harakat qildik. Demak, pandemiyaga qaramasdan shu soat va kunlar o'zgaradimi yoki yo'qmi? Hozircha o'zgargani yo'q, chunki biz dushanbadan jumaga qadar 9 dan 5 gacha ishlaymiz. Shanba, yakshanba kunlari albatta dam olgan holatda. Demak, CLC sug'urtalaridan tashqari yana nimalar bilan shug'ullanadi Ocean Brokerage kompaniyasi? Uylarni sug'urta qilish, biznesingiz bo'lsa, masalan, sizda bor, bizda boramiz salonlar, har bitta mashina tuzatadigan ustaxonalar va yana vrachlar, dantistlar, advokatlar, ularning bizneslarini ham olib borishga, ularning bizneslari uchun sug'urta polislari taqdim etishga harakat qilamiz va olib boramiz va katta mashinalar, hozir bilamiz, truck bizneslari juda ham rivojlangan Nyu-York, butun Amerika bo'yicha ularga ham xizmat ko'rsatamiz. Kechirasan, Jennifer Lopezga o'xshab badanning har xil qismlarini ham shu kompaniya orqali, demak, sug'urta qilsa bo'ladimi yoki yo'qmi? Albatta. Albatta. Aytingchi, mana biz ofisga keldik. Bu yerda qanaqa yana qulayliklar bo'lishi mumkin? Masalan, men kirib kelgan paytimda bu yerga menga kofe damlab berishdim, choy damlab berishdi, Wi-Fi dan foydalandim. Albatta. Yana qanaqa qulayliklar bor? Eng asosiy qulayliklarimizdan bittasi, Otabek aka, bu bizda parkovkani mavjudligi. O'zimizda parkovka juda katta muammo, Nyu-Yorkda juda ham katta muammo. Demak, sizlar bu yerga tashrif buyurgan klientga bemalol parkovkani ham taqdim etishingiz mumkin. Ocean Brokerage kompaniyasida to'lovlar qaysi tarzda olib boriladi? Bizda to'lovlar hamma tarzdagi to'lovlarni qabul qilamiz. Onlayn tizimdagi to'lovlar, naqd pul xizmati, money order, chek xizmatlari hammasi bor. Mana haydovchi keldi ofisingizga. Birorta xizmat, misol uchun deylik, o'ziga yangitdan sug'urtani ochtirmoqchi. Taxminan bunga qancha vaqt ketadi?
mijozimiz ertalabdan shu biz ochilgan vaqtdan kelsalar shu kunning o'zida yopilgunimizgacha qadar o'zlarini qog'ozlarini, dokumentatsion ishlarini hal qilib berishga harakat qilamiz. Sojida. Yaqinda green karta sezoni boshlanadi, ya'ni kim green karta yutgan bo'lsa, biz vatandoshlarimiz Amerikaga kelishadi. Agarda ularning ichida ham kimdir Uber haydovchisi bo'lib ishlamoqchi bo'lsa va shunday sug'urtalarni u albatta olishi shart, to'g'rimi? Shunaqa insonlarga. Endi shunaqa sug'urta qilmoqchi bo'lgan insonlarga. Qolaversa, endi shunday haydovchilik, demak, kasbiga qo'l urmoqchi bo'lgan vatandoshlarimizga qanaqa 3ta maslahat berishingiz mumkin? Birinchi navbatda albatta haydovchilik guvohnomasini olish, ikkinchidan ko'chadagi har xil maslahatchi insonlarni gapiga kirmagan holda to'g'ri yo'l yo'riq ko'rsatadigan ofislarga murojaat qilish va albatta agar birinchi kelgan odamlar til bilan muammosi bo'lishi mumkin, bizni ofisga murojaat qilishsa, xohlagan tilingizda o'zbek, tojik, rus, ispan, turk tillarida biz ishlarni olib boramiz va maslahat beramiz. Agarda ruxsat bersangiz, hozirda Ocean Brokerage kompaniyasining telefoni va adresini aytib o'tsangiz va har ehtimolga qarshi ruxsatingiz bilan ushbu videoning tagida shu ma'lumotlarni ham qoldiramiz. Marhamat. Albatta. Bizning adresimiz 1738 Coney Island Avenue, Brooklyn, New Yorkda joylashganmiz va bizning telefon raqamlarimiz 718-998-1600. Katta rahmat. Bundan oldin Sojida juda to'g'ri gapni aytib o'tdi. Hurmatli vatandoshlarimiz, endi Amerikaga kelgan paytingizda va mana shu yo'nalishda ishlamoqchi bo'lsangizlar, aynan haydovchilik guvohnomasini ola turib, shu sug'urtani olmoqchi bo'lgan paytingizda keraksiz maslahatchilar paydo bo'lgan paytda pul ekonom qilib, hozircha bu sug'urtani olmay tursanglar ham bo'ladi, har xil boshqa yana yo'llar bor degan gaplarga kamroq quloq solib, aynan professional ofislarga murojaat qilib, mana shunday xodimlarga murojaat qilib, kerakli ma'lumotni olib, birinchi kundan boshlab o'z faoliyatingizni to'g'ri va qonun doirasida amalga oshirishga harakat qilinglar. Sojida, sizga katta rahmat. Rahmat sizga. Men xursandman. Salomat bo'ling. Bizi vatandoshlarimiz mana shunday kompaniyalarda menejer lavozimida ishlab, o'z, demak, kasbi bo'yicha shunaqa bir professionallarga aylanayotganini men ko'rib juda ham xursandman. Rahmat sizga. Rahmat sizga ham, Abdulbek. Yaxshi kunlarda ko'rishamiz bizlar. Hurmatli do'stlar, ushbu video qolaversa intervyu sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos quruqdan quruq chiqib ketmasdan bitta like sizlardan o'rganib ketsin. Faqat dislike bilan adashmagan holda eslatib o'taman, bizning yangi 2ta kanal bor. Bu Mr. Otabek Times. U yerda siz ijodimning ilk namunalari va premyerlarini ko'rishingiz mumkin va ikkinchisi bu Mr. Otabek intervyu. U yerda siz eng eksklyuziv suhbatlarni ko'rishingiz mumkin. Qolaversa bizning asosiy kanalga ham obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, ushbu videoni tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe tushar. Shundoqqina bosib qo'ysanglar, oldi qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Noyabrdan Mr. Otabek TV kanalida va New Yorkda joylashgan Ocean Brokerage kompaniyasida ko'rishganda, ko'rishguncha. Bizim ofimize gelebilirsiniz buradan. Yardımcı olacağız size. En que le puedo ayudar? Vakti korumu arızı düşenme doğrusu cümmaya asatını ve konu tosvati panca korumu kone. Naş adres 1738 Coney Island Avenue. Thank you very much. Always welcome to Ocean Brokerage.